بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عالمların tarbiyatsiz bo'lgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Sarvar olam Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam u kishini ahli baytlari azvoji mutahharatlari ummahotil mu'mininga barcha sahoba yu sahobiyalarga Alloh taolodan salovatu va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, mana bugun hozirda hammamiz uchun bir quvonchli damlarni yashab turibmiz. U ham bo'lsa ustozimiz Fadari buzurgvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari asos solgan Islom uz portalining qoshidagi muslima ayollar uchun mo'ljallangan muslimat uz sahifasining 10 yillik faoliyatini nishonlash arafasida turibmiz. Bu munosabat bilan barchamiz uchun foydali bo'ladigan ba'zi bir pand nasihatlarni eslatishni lozim deb bildim. U ham bo'lsa islom dini ayol qadrini ulug'laganligi, islom kelguncha bo'lgan holatni isloh qilib, jamiyatdagi ayolni o'rnini, muhimligini va bu narsaga juda e'tibor berganligini eslatishdir. Alloh taolo Qur'oni Karimdagi bir surani ayollar Niso surasi deb nomlashi ham ayolni jamiyatda islomda tutgan o'rnini, ulug'ligini belgisidir. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ham o'sha paytdagi holatni ayolni kamsitilgan holatini isloh qilish uchun, ayolni jamiyatdagi o'rnini qayta tiklash uchun o'zlarining muborak hadislarida innaman nisa ushaqoiqur rijal, ya'ni albatta ayollar erkaklarni tug'ishganlaridir deb marhamat qildilar. Bu bilan ayol kishining jamiyatdagi o'rnini qayta tikladilar. Ayolni erkaklarga hurmati, izzati va qadri barobarligini bayon qildilar. Hammamizga ma'lumki, islom shariatida ayol kishi qaysi holatda kim bo'lishidan qat'iy nazar, uning mas'uliyati o'zining yaqin qarindoshlaridan bo'lgan erkaklarga yuklangandir. Ayol qiz bo'lsa, uni mas'uliyati, tarbiyasi, shuningdek uni ta'minoti otasiga yuklanadi. Agar ayol opa singil bo'lsa, uni ta'minoti aka-ukalarga yuklanadi. Agar xotin bo'lsa, uni barcha ta'minotiyu, tarbiyasiyu, hammasi uning eriga yuklanadi. Agar ona bo'lsa, uni ehtiromi, uni izzati, uni ta'minoti uning farzandlariga yuklanadi. Hech bir vaqtda ayol kishi o'zi yakka holda qolib, ta'minotini yoki boshqa hojatlarni o'zi qilishga qo'yib qo'yilmaydi. Bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytdilar: "Man ala ibnatayni aw salatan aw ukhtayni aw salatan hatta yabinna aw yamuta anhunna kuntu ana wa huwa fil jannati ka hatayn." Ya'ni kim ikki yoki uchta qizni, kim ikki yoki uchta opa singlisini parvarish qilsa, unga ehtimom bersa, hattoki ular undan ajragullaricha yoki u ulardan vafot qilgunicha men u bilan jannatda mana bu ikkisi kabi durman deb ikki barmoqlari, ya'ni o'rta va undan keyingi barmoqlari bilan ishora qildilar. Bu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarning ta'minoti yu ularga bo'ladigan ta'lim tarbiyani mas'uliyatini erkaklarga yukladilar. Shu bilan birga bu mas'uliyatli ishning
mukofotini ham bayon qilib ketdilar. U ham bo'lsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning jivorlarida jannatda birga bo'lishdir. Bundan ulug' mukofotni tasavvur qilish ham qiyin bo'lsa kerak. Bu ayol kishi qiz yoki opa singil bo'lgandagi davrni bayoni bo'ldi. Agar ayol kishi xotin turmush o'rtog'i bo'ladigan bo'lsa, u haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yana bir hadislarda marhamat qilib, "Xoyrukum xoyrukum li ahlihi va ana xoyrukum li ahli" deb marhamat qildilar. Sizlarning yaxshilaringiz ahli ayollariga yaxshilaridir. Men sizlarning ahli ayoli uchun yaxshilaringizdanman deb marhamat qildilar. Bu bilan ayol kishi agar xotin bo'ladigan bo'lsa, uni hamma ta'minoti, ta'lim tarbiyasi, sog'lig'iga, boshqa hamma hayotini sohasiga taalluqli bo'lgan mas'uliyatlarni eriga yuklanganligini bayonidir. Uni davomida agar ayol kishi ona bo'ladigan bo'lsa, uni xizmatini, uni ta'minotini qilishlikni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kelas hadislarda bayon qilib, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat" dedilar. Jannat onalarning oyog'i ostida dedilar. Bu ham biz uchun, farzandlar uchun onalarning xizmati, ularning roziligi qay darajadagi ulug' ish ekanligini, onani rizoligi bandani jannatga kirishiga sababchi bo'lishligini bayon qildilar. Mana bu o'tgan hadislardan bizga ma'lum bo'ladiki, ayollarni shariatda, oilada, jamiyatda tutgan o'rinlari juda muhimdir. Chunki jamiyatning farog'ati, undagi tinchlik, xotirjamlik, uning rivojlanishini asosiy omillardan biri ayol kishidir. Ayol kishi farzand tarbiyasida erkak kishidan ko'ra ko'proq mashg'ul bo'lganligi uchun ayollarimizni ham ta'limli, ilmli, tarbiyali bo'lishligi juda ahamiyatli narsadir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham bu narsani ummatlariga bayon qilib, u narsani ahamiyatini bildirib, ayollarga bo'lgan munosabatlar bilan o'rnak bo'lib ketganlar. Yana bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarning ta'lim tarbiyasiga qanday e'tibor berganlarini ko'ramiz. Bir kuni sahobiy ayollardan birlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, u kishiga murojaat qilib shunday dedilar: "Yo Rasululloh, sizni aytgan so'zlaringiz, hadislaringizni hammasini erkaklar olib ketishdi. Biz uchun ham alohida o'zingiz bir kun tayin qiling. Unda bizga kelib, Alloh taolo sizga bergan ilmlardan o'rgating" deb murojaat qildilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ayollar uchun bir kunni tayin qildilar. Unda kelib ayollarga ta'lim tarbiya, Alloh taolo u kishiga bergan ilmdan ta'lim tarbiya berdilar. Bu ta'limotlarga ergashgan holda bugungi kunda biz musulmonlar ham jamiyatimizni, musulmonlarni islohi uchun avvalambor ayol kishini ta'lim tarbiyasi, uni islohiga katta e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi. Bu o'rinda mana bugun faoliyat olib borib turgan muslimat.uz sahifamizning ahamiyati juda kattadir. 10 yil davomida olib borilgan faoliyatni bugungi kunda ba'zi bir natijalarini ko'rib ham turibmiz. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ham ayol qizlarimizning tarbiyasiga alohida e'tibor berganlar. Bu e'tiborni Islom.uz portali majlislarda Muslimat.uz sahifasiga bo'lgan muomalalardan bilamiz. U kishi ayol qizlarimizni olib borayotgan ishlariga katta e'tibor bilan, o'zlarini pand nasihatlari bilan doimo yo'l ko'rsatib turganlar. Bu ham bo'lsa, bu masalani muhimligiga yana bir dalildir. Bugungi quvonchli Muslimat.uz sahifasini 10 yilligi munosabati bilan
Muhtarama mu'mina opa singillarimiz, saytimiz muxlisalarini Islom uz portali xodimlari, Hilol nashr matbaa nashriyoti xodimlari nomidan chin qalbimdan muborakbod etaman. Ularga bu olib borayotgan ishlarida muvaffaqiyatlar tilayman. Alloh taolo o'zini roziligi uchun qilinayotgan ishlarda doimo madadkor bo'lsin. Bu ishlarni o'zlari o'ylagandan ham yaxshi natijalar bilan natijalarga erishtirishligini o'zi nasib qilsin. Bu ishlarni bardavom bo'lishligida o'zi yordamchi va ko'makchimiz bo'lsin.